Bose, Adidas, Saber, Apple, Samsung mashhur brendlarmi? Shu brendlar qatorida aynan sizning brendingiz ham bo'lishi mumkin. Bugun sizlarga ikkita magazinning arendasi to'g'risida gaplashamiz. Bittasi 175 kvadrat, ikkinchisi bo'lsa 161 kvadrat. Har bitta magazinimizdan tegida 67 kvadratdan o'zini skeleti bor. Joylashgan joyini qaraylik. Yunusobod tumani Amir Timur shoh ko'chasi. Bu yo tomonimizdan Minor metrodan kelasizlar. Bu yo tomonimizga bo'lsa Yunusobod bozoriga kelaverish. To'g'ri orientirimiz bo'lsa Qozog'iston kinoteatri bo'ldi. Hozir sizlarga magazinimizdan ichki qismini batafsil ko'rsatib o'tamiz. Ketdik. Ko'rdinglar videoni, ikkita do'konimizda plus podvalimizda 471 kvadratdan iborat. Har bir kvadratdagi joy egalari 20 dollardan naqd chiqarishgan. Pastda bo'lsa har doimgidek joy egasi raqamini qoldiramiz. Uy bozor plus kanal nomidan bemalol murojaat qilib baraka qilasiz.